Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Men Karimova Gulbahor Abdusattorovna, agrosanoatda buxgalteriya hisobi kafedrasi dotsenti. Fanimiz moliya bozori va qimmatli qog'ozlar. Bugungi mavzu moliya bozori indikatorlari va modellari. Xo'p, sizlar bilan gaplashadigan masalalarimiz moliya bozori indikatorlari hamda moliya bozorini tashkil etishning asosiy modellari. Xo'p. Kelinglar moliya bozori o'zi nimaligini eslasak, bir qancha ta'riflar berilgan. Bundan oldin ham demak moliya bozori bu moliyaviy aktivlar va instrumentlar savdosini uyushgan yoki norasmiy tizimi bo'lib, unda demak quyidagilar amalga oshiriladi. Demak, pul ayira boshlanadi, qarz berish mumkin, kapitalni mobilizatsiya qilish mumkin. Xo'p, demak, moliya bozorini turlarini bundan oldingi mavzuda ham segmentlarini gaplashgandik. Demak, moliya bozori valyuta bozoridan iborat bo'lishi mumkin. Bunda valyuta operatsiyalari amalga oshiriladi. Oltin bozoridan iborat bo'lishi mumkin. Demak, bunda oltin bilan muomala qilinadi. Kapital bozori bo'lishi mumkin. Uzoq muddatli moliyaviy aktivlarni yoki bo'lmasam qarz munosabatini bildiruvchi qimmatli qog'ozlar yoki kredit resurslarini oldi sottisi amalga oshiriladi hamda pul bozori. Bu moliyaviy aktivlar yoki moliyaviy instrumentlarni 1 yilgacha bo'lgan muddatdagisini oldi sottisi amalga demak 1 yildan ortiq bo'lmagan muddatda muomalada bo'ladigan bozorni biz sizlar bilan pul bozori deb gaplashgandik. Xo'p, endi bugungi mavzuga qaytadigan bo'lsak, moliya bozori indikatorlari. Xo'p, indikator so'zini o'zi nima deb tushunasizlar? Indikator so'zini o'zi lug'aviy ma'nosi nima deydigan bo'lsak, masalan, ingliz tilida indicator degan so'z bor. Demak, indikator agar shu inglizcha ma'nosiga e'tibor beradigan bo'lsak, biror bir holatni aks ettiruvchi, ifodalab beruvchi ko'rsatkich desak bo'ladi. Endi bu yerda moliyaviy bozor indikatorlari deganda, demak, xulosa qilishimiz mumkinki, moliyaviy bozorda holatini bizga aks ettirib beruvchi ko'rsatkichlar, moliyaviy bozorda holatini ko'rsatib beruvchi ko'rsatkichlar qanaqa holatdaligini deganda moliyaviy bozor indikatorlari deb tushunsak bo'ladi, qisqacha aytganda. Xo'p, demak, moliyaviy bozorning holatiga, uni rivojlanish tendensiyalariga o'zi nima ta'sir ko'rsatadi? Xo'p, birinchi navbatda demak, moliyaviy bozorda o'zini ifodalaydigan ko'rsatkich indikatorlardan avval demak unga bir qancha makroiqtisodiy ko'rsatkichlar ham moliyaviy bozorning holatiga ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni qanday? Bu yalpi ichki mahsulot, yalpi milliy mahsulot, inflyatsiya darajasi, bandlik darajasi va hokazo makroiqtisodiy ko'rsatkichlar ta'sir ko'rsatishi mumkin. Xo'p, keyingi guruhdagi ko'rsatkichlarimiz bu makro moliyaviy ko'rsatkichlar, ya'ni davlat byudjetini ifodalovchi ko'rsatkichlar, oltin valyuta zaxirasini qanaqa holatdagini ifodalovchi ko'rsatkichlar va hokazo demak makro moliyaviy ko'rsatkichlar bo'lishi mumkin. Endi bank tizimini ifodalaydigan ko'rsatkichlar bor. Bular ham bevosita moliya bozorini holatiga ta'sir etadi. Ya'ni ular qaysilar? Bank kapitalining yetarliligi, bank kapitalida aytaylik, qarz mablag'larini ulushi va hokazo. Narx-navoni ifoda etuvchi ko'rsatkichlar hamda moliya bozorini o'zini ifodalovchi ko'rsatkichlar demak hisoblanadi. Xo'p, moliya bozorini mana ta'rifini keltirib o'tgandik. Yana qaytaramiz. Moliya bozori indikatorlari bu bozorning holati, rivojlanish tendensiyalarini aniqlash uchun ishlatilishi mumkin bo'lgan ko'rsatkichlar. Ya'ni bozorning qanday holatdaligini bizga ko'rsatib beradi. Bu ko'rsatkichlarni ham bir qancha guruhlarga bo'lib o'rganamiz. Birinchisi demak moliyaviy aktivlarning ayrim turlari, ya'ni berilgan kredit, qabul qilingan depozit, qimmatli qog'oz va hokazo demak shularni hajmini, ko'lamini demak mana yordamida bozorda amalga oshirilgan bitimlar ko'lamini tafsillovchi hajm ko'rsatkichlari. Ya'ni qancha bitim tuzildi moliya bozorida yoki qancha kredit berildi, kredit bozorida berilgan kreditlarning hajmi qanaqa bo'ldi? Qancha miqdorda depozit yoki omonatlar qo'yildi? Qancha qimmatli qog'ozlar fond birjasida sotildi? Demak, bu hajm ko'rsatkichlari moliya bozorining indikatorlarini biri hisoblanadi. Ya'ni yoki bo'lmasam pul massasi, pul oltin valyuta zaxiralari. Xo'p, keyingi ko'rsatkichlar guruhi bu moliyaviy aktivlarning ayrim turlari bo'yicha narx ko'rsatkichlari. Masalan, kreditlar bo'yicha foiz stavka, qimmatli qog'ozlarning kotirovkalari, qimmatbaho metallarning narxi, valyuta kurslari
Bu ya'ni valyutani narxi va hokazo shular narx ko'rsatkichlari, demak, ikkinchi turdagi indikatorlar hisoblanadi. Masalan, davlatda kredit bozorini umumiy holati rasmiy qayta moliyalashtirish stavkasi bilan tavsiflanadi. Ya'ni moliya bozoridagi holatga, kredit bozoridagi holatga qayta moliyalashtirish stavkasi bevosita ta'sir ko'rsatadi. Xo'p, keyingi ko'rsatkichlar guruhi bu ko'rsatkichlar darajasi va nisbat, hajm va narx ko'rsatkichlarining o'sish sur'atlari, indekslar, ularni tahlil qilish moliya bozoridagi o'zgarish tendensiyalarini aniqlashga imkon beradi. Bunday ko'rsatkichlarga aytaylik, iste'mol narxlarining o'sishi indeksi sifatida tavsiflangan ko'rsatkichlarni misol qilishimiz mumkin. Va ko'rsatkichlarning so'nggi guruhi, demak, moliya bozorining holatini va umuman mamlakat iqtisodiyotini tavsiflovchi nisbiy ko'rsatkichlar. Bu fond bozoridagi indekslar bo'lishi mumkin yoki ishbilarmonlik faolligi indekslari bo'lishi mumkin. Endi moliya bozorini indekslari deganda, masalan, hammamiz bilamiz, har bir mamlakatda o'zini fond birjalarining indekslari bo'ladi. Bu fond birjalarining indeksi shu fond birjadagi aksiyalarning kursini o'zida aks ettiradi. Masalan, Dow Jones bilamiz, S&P 100 yoki S&P 500 deganlar indekslar bor. Bularda keyingi mavzularimizda alohida to'xtalib o'tamiz. Ikkinchi masalaga o'tadigan bo'lsak, demak, moliya bozorini asosiy modellari. Xo'p, dunyoda moliya bozorini qanday modellari bor deydigan bo'lsak, buni 3 guruhga bo'lib o'rganamiz. Demak, moliya bozorini anglo-amerikan modeli, Yevropa modeli yoki kontinental model ham deb qo'yadi va aralash model hisoblanadi. Demak, moliya bozorini anglo-amerikan modeli bu moliya bozorida demak, bu modelda yetakchi rol investitsiya institutlariga va nobank, bank bo'lmagan boshqa moliya kredit tashkilotlariga tegishli bo'ladi. Bu modelda qimmatli qog'ozlarni ommaviy sotish keng yo'lga qo'yilgan bo'lib, bunda ikkilamchi bozor yuqori darajada rivojlangan hisoblanadi. Yevropa qit'asida bo'lsa aksincha, ikkilamchi bozor, Yevropa modelida esa aksincha, ikkilamchi bozor unchalik rivojlanmagan deb qaraladi. Xo'p, keyingi modelimiz demak bu Yevropa modeli bo'lib, anglo-amerikan modeldan farqli o'laroq bunda demak bu model turida tijorat banklarining roli kattaroq hisoblanadi. Amerikancha modelda tijorat banklari emas, investitsiya institutlarining roli katta edi. Bu yerda demak bank munosabatlarining asosiy ishtirokchilari hisoblanadi. Hatto bunda muvofiqlashtiruvchi markaz bo'lib, muvofiqlashtiruvchi organ bo'lib, shu mamlakatlarda markaziy banklari ham hisoblanishi mumkin. Mana bunga misol tariqasida Germaniya, Avstriya, Belgiya. Endi bu modelda yana bir nomi kontinental model dedik. Demak, kontinental model aksionerlarning soni ozgina miqdordagi ishtiroki va qimmatli qog'ozlarning ommaviy bo'lmagan taklifi kuzatishimiz mumkin. Va ikkilamchi bozor ham amerikancha modeldagidaqa demak rivojlangan bo'lmaydi. Endi aralash modelda demak mana shu ikkala modelda ayrim xususiyatlarini o'zida demak o'zida aks ettirgan modelni ko'rishimiz mumkin. Demak, bugungi mavzuyimiz shu yerga kelganda to'xtatamizda. Agar savol va munozarali joylari bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.